16. Bab. Dam ilish kuni o'tgandan keyin Majdellik Maryam, Yoqubning onasi Maryam va salomlar berib, Hazrati Aysoning jasadiga surish uchun xush puroqliq buyumlarni setib oldi. Haftaning birinchi kuni ular tong saharda o'rnidan turib, kun chiqish bilan tang qabriga berishdi. Ular o'zaro qabrining og'zidagi toshni kim domiltishib bera deyishdi. U tosh nihoyat cho'ng edi. Biroq ular boshlarini ko'tarib qarg'inida toshning bir yonga domiltib etilganligini ko'rdi. Ular qabriga kirib, o'ng tarafda oq to'n kiygan yosh bir odamning o'tirganligini ko'rganda aloqzodi bo'lishdi. U farishta ularga: "Aloqzodi bo'lmanglar. Sizlar krestga mixlangan nosiralik Hazrati Aysoni izlayapsizlar. U tirildi. Bu yerda emas. Mana, u burun qo'yilgan joy. Sizlar berib, uning shogirdlariga, bo'libmi Petrusga, Hazrati Ayso Galiliyaga sizlardan avval bor edikan, sizlarga aytganidek, uni shu yerda ko'rdikansizlar, danglar," dedi. Ularni titrak bosdi. Ham aloqzodi bo'lishib, qabrdan chiqib qochdi. Qo'rqib ketgachga, bu ishni hech kimga aytmadi. Hazrati Ayso haftaning birinchi kuni tong saharda tirilgandan keyin avval Majdellik Maryamga ko'rindi. U bu ayolning tenidan 7 jinni haydivatgan edi. Maryam berib, burun Hazrati Ayso bilan bilib bo'lgan, hozir motam tutib, ko'z yoshi qilishayotgan shogirdlarga xabar qildi. Ular Hazrati Aysoning tirilganligi va Maryamning uni ko'rganligini anglaganda ishonmadi. Bu vaqadan keyin Hazrati Ayso yezg'i ketayotgan ikki shogirdiga boshqa bir qiyofatda ko'rindi. Shuning bilan shogirdlar kayniga qaytib, boshqalarga bu ishni xabar qildi. Lekin ular buningga ishonmadi. Uningdan keyin Hazrati Ayso bir dastonda o'tirib uzlanayotgan 11 shogirdiga ko'rinib, ularning e'tiqodsizligi va tarsoligini aybladi. Chunki ular Hazrati Aysoni tirilgandan keyin ko'rganlarning so'ziga ishonmagan edi. Hazrati Ayso ularga mundaq dedi: "Dunyoning har qaysi joylariga berib, butun insonlarga xush xabarni jakarlanglar. E'tiqod qilib, cho'mildirishni qabul qilganlar qutqiziladi. E'tiqod qilmaganlar bo'lsa, dozoqqa mahkum qilindi. E'tiqod qilganlarga mundaq mo'jizalarni ko'rsatish qobiliyati hamroh bo'ladi. Ular mening nomim bilan jinlarni haydab etalaydi. Noma'lum tillarda so'zlashalaydi. Yilonlarni qo'llarida tutsimu hech nima bo'lmaydi. Zaharlik narsani ichsimu hech qanday ta'sir qilmaydi. Bemorlarga qo'llarini takkizib qo'ysa, kasallari saqiyib ketadi." Rabbimiz Ayso ularga bu so'zlarni qilgandan keyin osmonga ko'tarildi va Xudoning o'ng yonida o'ltirdi. Shogirdlar taraf-tarafga berib, xush xabarni jakarlab yurdi. Rabbimiz ular bilan birga bo'lib, o'z so'zini ular ko'rsatgan mo'jizalar bilan isbotladi.